Sizlar qidiruvdinglar, biz ko'rsatamiz. Alpicol firmasidan SX40 modeli. Bu modelimiz 40 litrli bo'ladi. Ishlarini qaranglar, kattaligini. Bu yerda bemalol bitta qo'y oyog'ini tiqib olsanglar bo'ladi. Yo'kida 5 litrli baklashkalar ham, suvlar, sabzavotlar, fruktlar, ya'ni balu bo'ladi. Baluga chiqadiganlar ham vashcha zo'r narsa. Katta o'ljalar tushib qoladigan bo'lsa, bemalol xaladniyda muzdekkani o'sha olib kelaverasizlar. Bu modelimizni -20 va +20 haroratda sizga ushab bera oladi ichidagi mahsulotlarni. Ya'ni -20 deganda bu yerda zamorozka funksiya bo'ladi. +20 misol uchun qish kunlari plusda ushab qolishingiz ham mumkin bo'ladi. Kerakli funksiyalari bor. Bu 12 voltda, 24 voltda va 220 voltda ishlaydi. 3 ta voltajda ishlay oladi. Bu degani siz buni mashinaga, fura dalnaboyga qatnaydigan akalarimiz uchun vashcha zo'r variant. Yo'kida uyga, ofisga, любой joyga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Qulay, yaxshi ishlangan model hisoblanadi. O'zini mametida mana bunaqa ruchkalari bor. Ruchkalarni ko'tarib turib, bemalol buni chemadan qilib sudrab yurishingiz mumkin, chunki bu yerda ballonlari ham bo'ladi va ko'tarish uchun mana shunaqa joylarda ham ruchkalari qoldirib ketilgan. Xullas, qulay, hammasi zo'r ishlangan va bu yerda kompressor joylashgan. Kompressor frionoviy bo'ladi. LG toza koreyskiy bo'ladi. LG niki qo'yilgan. Programma orqali ishlaydi. Bizda bu Alpicol avtoxolodilniklarni 10 xildan oshuv, ya'ni 12 xilga yaqin modeli bor. Bemalol pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib, bizga maslahat uchun ham telefon qilsangiz bo'ladi. Joylarimizga kelib ko'rib olishingiz ham mumkin. Dastlabki xizmatimiz ham bor. Aloqaga chiqing, kutamiz.